Men oshiqqan dunyo shumidi, ona? Shumidi yorug' deb nom olgan makon? Ko'rdimki, odamlar zulmlar aro, zulmatlar ichida saqlayapti jon. Men oshiqqan dunyo shumi, onajon? Chirkin havosidan bo'g'zim kuyyapti. Bir yuzida ikkita afti borlari mening nafasimni to'sib qo'yyapti. Borib yo'qlamaydi jigarni jigar, qo'li quruqlarga tutqazmaslar qo'l. Shumidi odamlar qiyomat qadar bir birin qulatib ketayotgan yo'l? Shumidi, onajon, dunyosi shumi? Kelganlar ketarin qo'ygan unutib. Haqning huzuriga borsa bo'larmi shaytonning qo'lini, yo'lini tutib? Odamni qirishga oshiqsa odam, och qolgan kimsani ko'rmaydi to'qlari. Faqat va'z o'qisa alam qilarkan oxirat haqida nomusi yo'qlari. Men oshiqqan dunyo shumi, onajon? Aytmagan edingmi oqu qorasin? Kimlar pulga cho'milib yuribdi xandon, kim ichiga yutadi mudom nolasin? Men oshiqqan dunyo shumidi, ona?